Pandemiya keltirgan sinovli kunlarda xalqimiz og'ir judolikka uchradi. Qoraqalpog'iston Jo'qorg'i Kengesi raisi, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisining o'rinbosari, O'zbekiston qahramoni Musa Yerniyazov 2020 yil 31 iyul kuni vafot etdi. Marhum Nukus shahridagi Sho'rshababa qabristoniga dafn etildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 1 avgust kuni bu yerga tashrif buyurib, Musa Yerniyazov qabrini ziyorat qildi. Marhum haqqiga Qur'on tilovat qilindi. Rahmatli Musa og'a elni juda yaxshi ko'rgan, halol, pok, or-nomusli inson edi. U kishiga juda ishonardim. Qoraqalpog'istondan ko'nglim to'q edi. Tili, dini, taqdiri, tashvishlari bir bo'lgan o'zbek va qoraqalpoq xalqlarining og'zibirchiligini qadrlardi. Qoraqalpog'istonni rivojlantirish, odamlarning birini ikki qilish bo'yicha ko'p ishlarni boshlagan edik. Endi bu ishlarni, rejalarimizni do'stlari bilan birga albatta davom ettiramiz, dedi davlatimiz rahbari. Shavkat Mirziyoyev Musa Yerniyazov dafn etilgan qabristonni obod qilishini ta'kidladi. Bu yerni Qoraqalpog'istonga kelganlar ehtirom bilan ziyorat qiladigan maskanga aylantiramiz. Shunday vatanparvar insonlarning hurmatini joyiga qo'ysak, xalqimizga, yoshlarimizga namuna bo'ladi, dedi prezident. Nukus shahrida O'zbekiston qahramoni Musa Yerniyazovning vafoti munosabati bilan ta'ziya marosimi bo'lib o'tdi. Unda prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirok etib, marhumning oila a'zolariga, xalqimizga chuqur hamdardlik bildirdi. Shavkat Mirziyoyev Musa Yerniyazov qariyb 50 yillik faoliyati davomida ulkan rahbarlik qobiliyati, insoniy fazilatlari bilan hurmat qozongani, Qoraqalpog'istonning iqtisodiy salohiyatini oshirish, shahar va ovullarni obod qilish, aholi turmushini yaxshi qilish uchun o'zini ayamay mehnat qilganini ta'kidladi. Qoraqalpoq zaminida orol halokati yuz bergan o'lkada yashab mehnat qilish bu haqiqiy matonat. Musa Yerniyazov ana shunday qahramon xalqning qahramon rahbari edi. U 18 yil davomida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining raisi deb atalmish o'ta mas'uliyatli va sharafli vazifada samarali faoliyat olib borgani buni yaqqol tasdiqlaydi, deydi davlatimiz rahbari. Musa Yerniyazov O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining raisi o'rinbosari sifatida mamlakatimizning barcha hududlarini rivojlantirish uchun muhim qonunlarni ishlab chiqish va amalga oshirishga katta hissa qo'shgani yodga olindi. Alloh taolo Musa og'ani mana shunday muborak Qurbon hayiti va juma kunlarida o'z rahmatiga olganida ham bir xislat borligidan dalolat deyish mumkin. Barchamiz uchun qadrli bu inson hayotda o'zidan yaxshi nom, yaxshi iz va xotiralar qoldirdi. Yurt uchun fido bo'lish o'lim emas, aslida qayta tug'ilish, deydi donolar. Musa Yerniyazovning nomi va xotirasi bugun qayta tug'ilmoqda. Tarix sahifalariga abadiy muhrlanmoqda, deya ta'kidladi Shavkat Mirziyoyev.